assalomu alaykum futbol muxlislari sizlar bilan sheruzbek to'soneti va sizlar bilan bugun futbolning qaynoq xabarlarini boxabar etamiz qani unda biz videol rolikni bilan boshladik holland ikki ming yigirma beshinchi yil oltin to'pni kim yutishini taxmin qildi yortmoning barsi klubi hujumchisi erlin xollandning fikricha ikki ming yigirma beshinchi yilda oltin to'pni barselona hujumchisi lionel messi qo'lga kiritadi bu haqida spga e bergan intervyusida aytib o'tgan kimni tanlaysiz messiki ronaldo aynan ushbu savolni javobsiz qoldiraman sizningcha ikki ming yigirma beshinchi yil oltin topni kim nasib etadi menimcha messi qo'lga kiritadi deydi xollan suhbatda ma'lumot uchun o'ttiz ikki yoshli messi ushbu sovrinni olti marotaba qo'lga kiritgan bo'lib bu borada rekordchi sanaladi neymar barselonaga qarshi 300 million yevrodan voz kechdi palsenerman hujumchi neymar barselonaga qarshi uchun katta miqdordagi mablag'dan voz kechdi bu haqda mundo Deportivo xabar bermoqda apel kelasi mavsumni muxlislarsiz o'tkazmoqchi angliya Premier ligasi klublari kelasi mavsumni muxlislarsiz stadionlarga kiritmagan holda o'tkazishga tayyorgarlik ko'rishmoqda sport xabariga ko'ra koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat <laughs> ikki ming yigirma yigirma birinchi yi mavsumga ham ta'sirini o'tkazadi arsenal yozda olti nafar futbolchisi bilan xayrlashadi londonning arsenal klubi yozgi transfer oynasida olti nafar futbolchisi bilan xayrlashishga qaror qilgan bu haqda bletcher nashri xabar beradi